assalomu alaykum azizlarim <coughs> uh, yana bir bor sizlar bilan g'oyibona ko'rishib turganimdan juda judayam xursandman demak bugungi qalb kasalliklaridan yana uh, biri shubha va gumonlar hisoblanadi shubha va gumonlar uh, azal azaldan insoniyatga uh, bu ko'proq odam uh, atova momo havodan qobil va xobildan uh, bizagacha meros bo'lib kelayotgan uh, shaytonni vasvasalaridan biri shayton insonlarni bilasizlar qonida mavjud va mana shu qonida insonni vasvasa qilib ko'proq shubha va gumonlarga sababchi bo'ladi va iloji boricha odamlarni chalg'itib odamlarni ham gunoh ishlar qilishga majbur qiladi shaytonni qurollaridan biri doim bizani ig'vo fitna va gumon va shubhaga olib boradigan ishlarga undaydi masalan siz musulmon odam o'zi bir biridan shubha va gumon qilmasligi kerakligi haqida juda ko'p hadis va oyatlar bor buni bilasizlar payg'ambarimiz ham mana shu shubha şu, va gumon iymondan ayiradi deb bekorga aytmaganlar va ularni hayotida ham bir vaziyat sodir bo'lgan ekan ularni ayollari sumaya onamiz bir kuni payg'ambarimizni oldilariga kelib suhbatlarida bo'lib kechroq ularni kuzatib qo'ygan chiqqanda ikkita kishi ularga boshqacha qarab o'tayotganlarida payg'ambarimiz ularni chaqirib ular mani ahli ayolim sumai onamiz bo'ladi deganlarida yo yo biz sizdan qanaqasiga shubhalanamiz biza to'g'ri tushundik sizni bezovta qilmaslik uchun o'tib ketdik deganlarida baribir sizlarda shayton bor qoninglarda shu uchun shayton doim vasvasa qiladi noto'g'ri xayolga borishga sababchi bo'ladi shu uchun man sizlarni ogohlantirib qo'ydim deb aytganlar ekan insonda yoshlikdan e'tibor bersanglar ayniqsa balog'at yoshida bu shubha va gumonlarimiz kuchayib ayniqsa dunyo qanday yaralgan ollohni kim yaratgan nima uchun ayol bo'lib tug'ilganman nima uchun erkak bo'lib tug'ilganman odam qanday yaraladi degan insonda shubhalar paydo bo'lar ekanda va mana shu ham bildirar ekan bizada shayton va iymonimiz zaiflashayotgani va aynan mana shu balog'at yoshida iymonga e'tiqodga ko'proq nafs tarbiyalari bilan ishlash kerakligi haqida payg'ambarimiz juda ko'p oyat va hadislarda aytib o'tgan aynan balog'at yoshidan bolalaringizni iymonga namozga jalb qiling deb bekorga aytmaganlar shu sababdan ham balog'at yoshida shunaqa yomon o'y fikr xayollar paydo bo'larkan o'smirda avvalgi ma'ruzalarimizda ham aytganim kabi har xil vasvasalarga chorlab insonni uni iymonni zaiflashtirishga juda ham harakat qilarkan E, e, zaif qalb va zaif iymonli insonlar hammani gapiga ishonib ketaverar ekan va hammaga o'sha ma'lumotga yana o'zini noto'g'ri tushunchalarini qo'shib gumon va shubhalarni qo'shib o'n barobar qilib gumonni haqiqatga e, aylantirishga harakat qilar ekan bu odamlarda tafakkur va ma'rifatni yetishmasligidan e, yetishmasligidan kelib chiqar ekan insonda tafakkur va o'zini shaxsiy fikri bo'lmagandan keyin mustaqil fikr bo'lmagandan keyin kim nima desa ergashib kim nima desa ishonib ketishga sabab bo'lar ekan bu on ongsizlik anaqa soddalik yoki ongi pastlikni alomati hisoblanar ekan shu uchun biror bir bera har qanaqa ma'lumot va uh, kimdir sizga uh, fikr aytsa uh, o'shani uh, bilmayman deyishingiz bu sizni gunohkor qilmaydi yoki buni tekshirish kerak deyish bu sizni uh, o'sha odamni oldida bir zaifligingizni ko'rsatmaydi doim biror bir narsani tekshirib oling doim biror bir narsani oxiriga uh, ayniqsa hozirgi zamonda telefon qilishni iloji bor yoki hozirgi uh, zamonda youtube orqali yoki google orqali bu ma'lumotlarni tekshirish imkoniyati bor ayniqsa hozirgi e, zamonimizda mana shu yolg'on feyk xabarlar juda yam ko'p odamlarni chalg'itib qo'yyapti e'tibor beryapsizlarmi juda yam haligi hatto judayam katta globalniy xabarlar ham yolg'on va e, e, mana shu gumonlar asosida haqiqatga aylanib butun bir insoniyatni chalg'ityapti shu sababli birinchi navbatda inson tafakkur qilishi kerak shu narsa to'g'ri keladimi mantiqqa shu narsa to'g'rimi degan narsalar uh, insonni um, o'ylashga majbur qilishi kerak shu o'rinda bitta bo'lgan voqeani aytib beraman bir uh, juda yam millioner inson samolyotga kech qolibdi samolyot endi uh, eshiklarni yopib uchishga tayyorgarlik ko'rayotganda yetib kelgan va janjal ko'targan yo'q man hali uchib ketmadim mani nima qilib bo'lsa ham chiqarasan boy badavlat bo'lgani uchun juda ham janjal ko'tarib hamma yoqni oyoqqa turgizmoqchi bo'ladi lekin besamar yo, iş, ketadi yo'q samolyot bo'ldi eshiklar yopildi endi anaqa qilish kerak uchadi deb uni samolyotga qo'ymaydi u qancha janjal qilib o'zini e, ko'rsatmasin maqsadiga olmaydi va uyga borib televizorni yoqib qarasa o'sha uchmoqchi bo'lgan samolyoti afsuski halokatga uchraydi va o'sha zahoti allohga shukrona etib iymonga allohga yaqinlashadi ya'ni bizani hayotimizda biza bilan sodir bo'layotgan har qanaqa vaziyat va holat ham ollohga ishonchimizni oshirishga sababchi bo'lishi kerak aslida urushamiz hayotda kurashamiz hayotda tortishamiz aslida vaziyatni qo'yib i̇şte, yuborishni inson o'rganish kerak yomon gumonda bo'lmaslik kerak vaziyat haqida demak o'shani o'zida kech qolganni o'zida tafakkur qilganda ollohga yaqinlashganda shuncha asab buzarliklar va o'sha yerdagi insonlarni ham halovatini yo'qotmasdi lekin olloh bizaga olloh aytgani bo'ladida hayotda va biza ishonchimiz juda ham zaifda hayotda allohga ishonchimiz juda ham zaif biz odamlarga ishonamiz odamlarga ishonib qolamiz qarz beramiz ololmaymiz biz kezi kelsa de ke, davlatga ishonib qolamiz davlat ham oqlamaydi kezi kelsa biza juda katta insonlarga ishonib yuboramiz ular ham ishonchimizni oqlamaydi eng asosiy hammadan ham qudratli ollohga ishonmaymiz kimdir sizdan firibgarlik yo'li bilan pul o'g'irladi pulizni olib qo'ydi biza nima qilamiz sudma sud eshikma eshik adolat qidiramizda adolat qidirish uh, kerak lekin tafakkur qilishi kerakda inson nimaga mani hayotimda shu sodir bo'ldi nimaga olloh manga shu sinovni berdi de demaymizda biza o'zimizni aqlimizga kirib ketamiz aslida o'sha vaziyat manga nima uchun berildi o'sha vaziyatdan foyda nima man uchun degan fikrlarni afsuski o'ylab ham ko'rmaymiz shuig uchun bugundan boshlab tafakkur qilib ko'ring sizga hayotingizda yaxshi yoki yomon vaziyatdan nima uchun berildi ushbu vaziyatdan foyda nima siz uchun o'shanda hamma narsaga bog'lanmaslikni o'rganasiz hamma narsa siz uchun foyda hamma narsa siz uchun kerakli va o'z o'rnida o'z joyida bo'lgan bitta fikr bor naql desa ham bo'ladi oyat desa ham bo'ladi mana shuni katta qilib yozib olsangiz bo'ladi dunyoda hayotingizda sodir bo'ladigan har qanaqa yaxshilik bu ollohdan katta qilib yozib oling har qanaqa sizni sog'lomligingiz turmushga chiqqaningiz sizga berilgan farzandlar uyingiz borligi mani eshitayotganligingiz qalbingiz ochilayotgani qalbingiz tozalanayotgani hamma sizga berilgan bilim ilm tafakkur ota ona yaqinlar yaxshiliklar hammasi ollohdan buni ne'matini siz bilmaysiz ham buni qadriga yetmaysiz ham sizga berilgan har qanaqa hayotingizdagi yomonlik bu o'zingizdan bo'lar ekan bu hech qanaqa davlat hech qanaqa insonlar hech qanaqa bir sizni aldab ketgan firibgarlar sizga azob berayotgan er sizga berayotgan qaynona emas hammasiga o'zingiz hamma yomonlik insonni o'zida endi nima man nima gunoh ish qildimki manga shunaqa farzand berildi shunday qaynona berildi shunaqa er berildi nima uchun nima qilgan gunohimga desanglar hammasi gumon va shubhalarimizga borib taqaladi to'g'ri hayotimizda biza ota onani tanlay olmasmiz biza qaysi davlatda tug'ilishni tanlay olmasmiz qishloq yoki shaharda boy yoki kambag'allikda biz tanlay olmasmiz lekin qanday o'lishimiz qanday tafakkurda o'lishimiz boy yoki kambag'al holatda o'lishimiz bu albatta o'zimizga bog'liq hisoblanadi endi hop bizaga yaxshi ota ona berilmabdi juda ilmli tafakkurli emas ekan juda ongi yuqori darajada bir avliyo sifat insonlar bizaga berilmab endi nima qilamiz endi biza shubha va o'zimizni gumonlarimiz bilan erimiz va qaynonamizni ham yomon ssenariyda o'zimizga tanlab olar olarkanmiz hammasiga sabab o'sha yomon o'y fikr hayollar ssenariylar hisoblanar ekan psixologiyada shunaqa atama bor agar san o'zingni onangdan noroziliging yoki o'zingni onangdan o'zingni onang bilan bog'liq darslar yakunlanmagan bo'lsa sanga juda qattiq qaynana beriladi degan fikrlar bor yoki san o'zing onang bilan bog'liq vaziyatlar bo'lsa sanga qiz farzandlar orqali ham qiyin vaziyatlar beriladi endi oddiy misollarda tushuntirib bersam sizlarga yaxshiroq yaqinda bir mijoz manga murojaat qildi farzandi ikki uch oylik va judayam yig'loqligi va tinimsiz yig'lashi judayam e, charchatgani haqida va o'sha şey, ayol bilan ishlash davomida shuni bildim birinchi farzandi qachonki bizaga qiyin injoq e, va judayam kasal farzandlar beriladi o'zimizni ota onamiz bilan bog'liq vaziyatlar o'zimizni ota onamiz bilan bog'liq e, imtihonlar va sinovlarni hal qilmagunimizcha Uh, onasi bilan munosabati juda ham yaxshi bo'lgan lekin onasini qaysidir vaziyatlarda hurmat qilmasligi onasini qaysidir vaziyatlarda qadriga yetmasligini biza anglab yetdik qachonki ota onamizni bizaga ota onamizni biza qadriga yetishimiz uchun va ularga minnatdorchilik yozishni boshlaganda onasiga minnatdorchilik yozishni boshlashini natijasida uh, bolasini yig'loqiligi kamaydi <coughs> endi u manga aytdi nevropatologga balki olib borganligim ham sababdir balki dorilarni berayotganligim ham endi ta'sir qilgandir dedi lekin aslida o'zi tafakkur qilishi ota onani qadriga yetishi ko'proq bolalarimizdagi programmalarni ham to'xtatishga sabab bo'larkan shu uchun biza shubha va gumonlarni to'g'ri yoshligidan hal qilishimiz kerak masalan masalan qanaqa yomon gumonlarni biza singdiramiz farzandlarimizga qaynona hech qachon do'st bo'lmaydi qaynonani yaxshisi yo'q qaynona yalim degan gumonlarni singdiramiz bolalarga yoki er erga qarash yerga qarash degan yomon stereotip noto'g'ri tushunchalar noto'g'ri gumonlarda aslida gumon erkakda yaxshi bo'lmaydi erkakka ishonma degan narsalarda erkak xo'rlaydi erkak ha hammasi bir go'r erkaklar hammasi ichadi erkaklar hammasi xiyonat qiladi erkaklarni bori shu degan noto'g'ri tushuncha va gumonlar bizani kelgusi hayotimizda ham xuddi o'zimizni otamizga o'xshagan ziqna pishiq bir tiyinga qimmat degan tushunchalarda insonlarni tortib olishga sabab bo'ladi ayniqsa mana shu bloklar mana shu gumonlar mana shu hayotimizdagi salbiy muammolar qachongacha davom etadi qachongacha biza hal qilmas hal qilmasak yoki yangi tushunchalarni kirgizmasak ong ostimizga yaxshi gumonda shakllantirmasak oddiy til bilan aytganda va muhokama qilishni to'xtatsak ya'ni onangiz bilan otangizni muhokama qilishni yoki opa singlingiz bilan ota onangizni muhokama qilishni to'xtatmaguningizcha bu ssenariy hayotingizda davom etadi bir ayol bilan ishladik unga ham bir yil bir yarim yil bo'ldi shu ayolni eri juda yam ko'pchilikni oldida ayolni haqorat qilarkan ayniqsa to'y marosimlarda xotinini bir tiyin qilib tashlarkan va manga kelgandan keyin shu nimaga erim shunaqa o'zini tutadi hammani oldida yolg'iz qolganda o'zi bunaqa emas lekin hammani oldida tomosha ko'rsatadi keyin biza kovylaganimizda otasida ham shunaqa xususiyatlar borligi lekin erichalik bunchalik darajada emas lekin otasi ham erkak sifatida o'zini ko'rsatolmas olmaganini farzandlarini yetarlicha boq olmaslik holatlari va bu ayol otasini erkak sifatida oxirigacha tan ololmagani qabul qilolmagani ayniqsa o'qitmagani yoki yaxshi o'qitmasdan yaxshi sarposlar bilan uzatmaganligida erkak tan olmagan xususiyatlari o'sha oilani ta'minlay olmaganligida erkaknia ta, olmasligi shunaqa gumonlar noto'g'ri gumonlarni yani, shakllantirganini biz aniqlaganimizdan keyin buni o'zgartirib otani qabul qilib erni qabul qilish ustida ishlaganimizdan keyin eri a, to'ylarda o'zini bunaqa tutishga hojat qolmadi eri bunchalik darajada haqorat qilishga hojat qolmadi qaysi erkak o'zini bunaqa tutadi qachonki erkak o'zini yetarlicha erkaklik xususiyatini ayoliga ko'rsatish isbotlash burnini yerga ishqalash niyatida bu ishni qiladi xuddi man erkakman san noto'g'ri gumondasan man, man haqiqiy erkakman deb mana shunday o'zini tutishni boshlaydi qachonki bu ayol hammani oldida eri o'zini shunaqa tutayotganda ichida man sizni erkakligingizni qabul qildim oxirigacha qabul qildim o'zingizni bunaqa sharmandalarcha tutishingizga hojat yo'q shundoq ham zo'r erkaksiz hayotimdagi eng yaxshi erkak sizsiz sizni oxirigacha erkakligingizni qabul qilaman deyishni zahoti eri janjal qilishni o'zini sharmanda qilishni xotinini sharmanda qilishni to'xtatdi xuddi mo'jizaga o'xshaydi lekin bizani gumonlarimizni shubhalarimizni niyatlarimizni o'zgartirishi zahoti insonlar bizni oldimizda boshqacha rolni o'ynashni boshlaydi uh, yana bir misol bu uh, o'sha al buxoriy hazratlarini hayotida sodir bo'lgan voqea al buxoriy hazratlari bilasizlar judayam uh, Uh, ilmga qiziqqan juda ham ilmni orqasidan quvgan inson bo'lganlar va bir kuni uh, va moliyaviy tomonla ham juda o'zlariga to'q bo'lgan inson va oilasidagilar juda ham pul bilan ta'minlagan ilmda juayam katta pul ketadi to'g'risi ilm yo'liga kirgan odamga pul ham albatta kerak mablag' ham kerak shu uh, sababli ham al buxoriy hazratlari butun dunyoni deyarli aylanib ilm olib har bitta insondan oyatmi hadismi payg'ambarimiz haqida o'zlarini kitoblarini yaratgan inson har bitta insonni og'zidan haqiqiy sahih ilmlarni olish maqsadida kerak bo'lsa uyma uy yurib ilm izlagan inson bo'lganlar bir kuni ular kemada ketayotganlarida oldinlarida juda katta pul borligini bilgan yonidagi sherigi hozir um, uh, bularni uh, pullarni olamanda uh, bularni um, masalan o'g'iriga chiqaraman de, deyish maqsadida ularni pullarini o'zlariga olish maqsadida ularni o'g'riga chiqarmoqchi bo'ladi va endi ular uh, al buxoriy hazratlari av avliyo sifat inson bo'lgan va sherigini niyatini bilib o'sha sherigi o'zini nima ularni hamyonlariga solib qo'yadi va buni bilgan al buxoriy hazratlari hamyonini suvga tashlab yuboradi va ular qidirishadi va al buxoriy hazratlaridan gumon qilishadi va ularni narsalarini titganda hamyon ham ularni uzugi ham sherigini uzugi ham va hamyonni ichida juda yam qimmatbaho bo'lgan olmasam topilmaydi chunki uh, hazrat ularni suvga tashlab yuborgan bo'ladi keyinchalik yillar o'tgandan keyin o'sha inson tovbasiga tayanib qilgan ishidan afsuslanib ulardan so'raydi nima uchun o'sha paytda shu voqea sodir bo'ldi va topilmadi deganda de. man uni suvga tashlab yuborgandim deydi nima uchun suvga tashlab orz deganda de. agar o'sha voqea sodir bo'lganda al buxoriy deb insonlar eslamasdi qaytanga bitta insonni hamyoni o'g'irlagan ekan deb butun mani ummat ummatlar musulmonlar tarixiga dog' bo'lardi shu uchun inson o'zini nomini oqlash uchun juda qiyin oqlab olishi uning uchun mana shu arzimagan o'sha olmos va tillalardan voz kechish manga osonroq degan ekanlar shu sababli inson masalan birovni farzandlarini oson biza muhokama qilib tashlaymiz ey bu buzuq qiz yaxshi qiz emas ey bu avlodi o'zi yaxshi bo'lmagan deb insonni olloh yaratgan har bitta inson o'zi azizda u fohisha bo'ladimi o'g'ri bo'ladimi dangasa tanbal bir tiyinga qimmat bomish bo'ladimi aslida odam yaratgan har bitta odam qadrli va azizda sizni nazningizda darvesh yoki bo'мож tuyulgan inson aslida avliyo ham bo'lishi mumkin tarixan avliyolar rosa darvesh kiyimida yurishgan ekanda uyma uy va ularga odamlar avliyo sifatida sifat berib ularni eshitishgan ularni osha fikrlari o'sha nima desa bo'ladi menga o'xshab qilayotgan ma'ruzalarini tinglab to'g'ri yo'lni to'g'ri tafakkurni va qalbini tozalashga musharraf bo'lgan ekan ular shu yo'lni tanlagan ekan shu uchun ham mahmud azam degan kinoni sizlarga tashladim bekorga emas u ham o'zini o'sha hududidagi lavozimidan voz kechib darveshlikni tanlab uyma uy insonlarni yaratganga yaqinlashtirishni boshlagan agar ko'rgan bo'lsanglar shu sababli <coughs> bitta yana rivoyat esimga tushdi bir darvesh sifat inson odamlarni oldiga kelar ekanda ularni gaplarini eshitib hech narsa demasdan ekan yana kelar ekanda choyxona sifat joyga borib erkaklarni ma'ruzalarini eshitib biri u deydi biri bu deydi biri mana bu darvish odam nima o'tiribdi biz bilan deydi ba'zi odam e bu balki avliyodir deydi ba'zi odam ey bu fitnachi sotqin bizani gapimizni boshqa qabilaga boshqa bir urug'ga borib aytadi deydi hamma har xil gumonda bo'larkan lekin churq etmas ekan u darvish kunlardan bir kuni shu darvesh sizlarni bir o'zimni dargohimga mehmonga taklif etaman debdi keyin shunda u odamlar hey bu o'zi darvesh bo'lsa qanaqa buni dargohi bor yo'g'e bu bizani aldayapti biza chuv tushirmoqchi deydi kimdir balki bu ishonsa bo'lar deydi ba'zi odamlar yo'q bu o'zi bizni o'ldirib yubormoqchidir balki fitnachiku bu deydi keyin u, u deyishadi bu deyishadi sizlarni zo'r mehmon qilaman deydi keyin de bo'pti borib ko'ra qolaylikchi deb qurollanib tayyorlanib kimdir yaxshi gumonda kimdir yomon gumonda kimdir xavfsirab borishadi va borib qarasa shunaqa zo'r qasrmish endi ibodatxonaga o'xshagan bir uh, zo'r dargoh ekan keyin kirib uh, borishsa darvesh oldiga tushib ularni boshlab qabul qilib kutib olib dargohiga like, uh, kirgizib like, uh, yo'l boshlaganda uh, dargohda uh, o'sha darveshni shogirdlari shu uh, darveshni ustozimiz yaxshi keldingizmi deb juda yaxshi anaqada kutib olib tof qilib uh, uh, ul ularga izzat ikrom ko'rsatibdi ular hayron qolibdi demak oddiy de, shu darveshni shogirdlari ham shu darajada kutib olyapti voy biza qadriga yetmabmiz biza shunaqa ulug' bir insonni anaqa e, qilmabmiz pisand qilmabmiz deb afsuslanishadi juda zo'r ziyofat qilishadi ovqatlanishadi va bizani shogirdlikka oling bizani kechiring sizni bilmabmiz desa kutinglar ertalabgacha deydi keyin ertalab turib ko'zlarini ochib qarasa judayam xarob joyda judayam bir sovuq shunaqa zax joyda yotganligini guvohi bo'lgan va voy bizni aldabdi darvish uni qanaqa sehri bor ekan u shunaqa bizaga ko'zimizga ko'rinibdi shunaqa zo'r qasr sifat ibodatxona ko'ringan ekan aslida juda haligi g'arib joy ekanku eh o'zi bilgandim o'zi bir tiyinga qimmat odam edi de, o'zi darveshlar shunaqa bo'ladi odamni sehr qiladi ular deb har xil yana yomon gumonga boribdi keyin shu zahotini o'zida yana o'sha joy qasr va juda o'sha avvalgidek zo'r chiroyli dargohga aylanganda va darvesh ularni oldiga yaqinlashganda voy biz yana adashdik endi qanday unga yuzlanamiz uyatli bo'ldi ish qilib gaplarimizni eshitmadimi degan ekan shunda darvesh aytgan ekan e, har bir inson dunyoda qalbidagini de ko'radi deydi ya'ni qalbimizda e, agar bizani gumonlar yomon shubhalar bo'lsa biz qasrda yashasak ham g'arib joyda yotar ekanmizda lekin bizani qalbimiz tozalanib nafsimizni yenggan nafsimiz ustidan g'alaba qozongan bo'lsak biza uchun g'arib joy ham g'arib koshona ham qasrdek bo'lar ekanda inson qaysi holatda yashayapti u ikki etaj yoki ikki qavatli zo'r bir villa yoki bir hozirgi kunda aytganda juda dang'illama dala hovlida yashamasa lekin qalbi va nafsi kir bo'lsa unga umuman o'sha dang'illama uchastkalari ham hovlilari ham tatimas ekan halovat va sakinat va o'sha yerdan mazza qilish ruhi bo'lmas ekan lekin inson qalbini va nafsini tozalagan bo'lsa unga har qanaqa joy har qanaqa anaqa makon jannatda bo'larekan buni qayerdan bilamiz yosh bolalarga e'tibor bering har xil joyda uxlab qolishadida har xil joyda masalan o'zimni hayotimda o'g'limni olib qishloqqa borganmiz va uch to'rt yoshli paytida to'y bo'lgan to'yda endi ma man xizmat qilib yuribman kelinman и bolam qarovsiz qolib ketgan keyin bolamni qidiryapman qayerda qoldi nima qildi qarasam o'sha endi dasturxonlar ya'ni odamlar olib kelgan dasturxonlar turadigan joy omborxonaga o'xshagan zax bir ko'rimsiz judayam bir shunaqa omborxona sifat joyda kiribdida o'sha yerda noqulay bir holatda yotibdi mazza qilib yotibdi o'shanda man aytganmanda bolalar farqi bo'lmas ekan qayerda uxlayapti kim bilan uxlayapti nima yastig'i bormi o'zini joyidami bolalar joy tanlamas ekan chunki ularni qalbi toza sof bo'lar ekanda lekin inson aqlga shaytonga ergashgandan keyin yastig'i tanlaydi joy tanlaydi uyqusi behalovat uxlolmaydigan kasalliklarga duchor bo'ladi chunki aqlni yoki shaytonni insonni butun vujudini egallab olganda bu dalolat hisoblanadi shu uchun biza nafsimizni uh, tanisak yaratganni taniymiz yaratganni tanigan odamga qalb xotirjamligi berilishni boshlaydi ho'p endi shubha va gumonlardan qanaqa xalos bo'lish kerak shubha va gumonlarni <coughs> ro'yxatini yozib chiqing yana sizda qanday hayotingizda yomon shubha va gumonlar bor bizani har qadamimiz shubha va gumonlardan tuzilganga o'xshaydida masalan bu yo'llarimiz hech qachon tuzalmaydi bu ham bir yomon gumon bizni hayotimiz hech qachon yaxshi bo'lmaydi bizga hech qachon svet yoki gaz kelmaydi masalan bizani qishloq hech qachon odam bo'lmaydi bizani er yoki qaynanam hech qachon buni go'r tuzatmaguncha tuzatmaydi degan yomon gumonlar bizani bolalar ayniqsa bolalarimiz haqida ham gumonlarimiz juda yam yomon masalan san odam bo'lmaysan otangga o'xshamay ket bir tiyinga qimmatsan sannaqa тупой hech kimga kerak emas qatanam sani tuqqanman kelib kelib sani tuqqanmanmi bu ketishingda biring ikki bo'lmaydi degan va bundan ham yomon gaplar bor mana shu gumonlar ham bolalarimizni nafaqat biri ikki bo'lmasligi balki butun bir hayotini vayron bo'lishiga hatto o'lim vaziyatlarigacha olib boradi bir mijozim mana shu gapimni aytib bergan edi bir kuni bolamni rosa qarg'adim urushdim baqirdim so'kdim va u maktabga ketayotganda aytdimki ehtiyot bo'lgin hozir manьyaklar pedofillar odam o'g'irlari chiqqan moshinasiga o'tqizib sani olib ketib qolishi ham mumkin ha desa ishonib ketavermagin moshinasiga chiqmagin degan va bola maktabga ona onasini qarg'ishini eshitib ruhi tushib vibratsiyasi o'ziga ishonchi nol bo'lib haligi emaklab ruhiy emaklagan holatda ketayotgan bir paytda yiqilib tushgan bola ko'proq bolalarni falokatiga ham o'sha sabab bo'ladida keyin toshga yiqilib tushgan va jarohat olgan buni ko'rgan o'sha yo'lni yuzidagi ikkita erkak yugurib kelgan bolaga yordam berish uh, maqsadida va bolaga uyinga olib borib qo'yamiz degan keyin bola haligi onani gapini onani yomon gumonini moshinasiga uh, chiqma deb aytgan manyak pedofil bo'lishi mumkin degan fikr yomon gumon qolgan <coughs> va yo'q chiqmayman degan yo'q um, qo'rqma biz yaxshi odamlarmiz mashinada olib borib qo'yamizga degan yo'q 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 degan yig'lab endi yaxshigina jarohatlangan va ular piyoda bolani uyigacha olib kelib qo'yishgan ona uni ko'rganda hushidan ketib qolay degan bolasi endi qon peshonasi anaqa qonagan va o'ylagan bu ikkita odam mashinada urib yubordi bolasini deb o'ylagan shundan keyin yo'q biza urmadik shunaqa vaziyat bo'ldi yiqilib tushdi boladan so'ragan ha rostdan ham yiqildim bularni moshinasiga chiqmadim nimaga chiqmadi siz boya aytdingiz ona qilgan ishidan juda afsuslanadi chunki qarg'ish sababli bolasi yiqildi va odamlarga ishonchi juda ham pasayib ketdi o'zi pedofil va manyaklar nimaga insonni hayotida paydo bo'ladi ko'p holatda ota ona yoki o'sha o'sha joydagi muhitdagi insonlarni ko'zini ochish ibrat uchun bo'ladi shu uchun ham biza to'g'ri chiroyli targ'ib chiroyli gumon qilishimiz kerak va bolalarimizga bolaligidan imon e'tiqod chiroyli munosabat qadr qimmatni singdirishimiz kerak agar bolalarimizni qadriga yetmasak hayotida mana shunaqa vaziyatlar ko'p bo'ladi shunaqa vaziyatlarni bola tortib oladi nima qilib bo'lsa ham ota onani mehrini e'tiborini energiyasini o'ziga qaratmoqchi bo'ladi kasalliklar bilan balniцаga tushib qolib ota ona qarashga majbur bo'ladi ota ona e'tibor berishga sevishga majbur qiladi shunaqa yomon vaziyatlar orqali ham afsuski shunng uchun bolalarimiz haqida ham yaxshi gumonda bo'lishimiz kerak bitta voqeani ham rivoyatni ham bilasizlar bolasini makkaga imon bo'lgin deb urushaveradi juda bola sho'x bo'lsa ham lekin vaqti kelib rostdan ham makkaga imon bo'ladi shu nuqtai nazardan ıı, bolalarimizni endi kim bo'lishini ota ona belgilab ham beradi odam bo'lmaysan odam bo'lmaysan desa rostdan ham odam bo'lmaydi lekin qalban ishonch bo'lsa u bolangiz necha yoshda bo'lsa ham muvaffaqiyatga omadga insonlarni mehr muhabbatiga erishadi shuing uchun odamlar sizni bolangizni ahmoq desa ham o'qituvchisi uh, uh, umuman betarbiya desa ham uh, jamiyat juda yam bolangiz uh, sust yoki landavur judayam bo'sh desa ham lekin sizni qalbingizda xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi hali shu bolam uh, shunaqa yaxshi ishlarni qiladi hali shu bolam uh, shunaqa aktiv bo'lib ketadi deb qalban ishonishingiz kerak bizada qanaqa narsa bor qo'shilishib urushamiz o'qituvchi yomonlasa qulog'ini o'qituvchini oldida buramiz uramiz tepamiz battar uni ruhini tushiramiz bu bilan borib urishing o'qituvchi bilan yoki bekorlarni beshtasini aytibsiz mani bolam hali ko'rsatadi sizga degan maqsad emas De, bo'ldi man bolam bilan gaplashib qo'yaman ho'p mayli xato qilgandir mayli o'zi bilan ham gaplashingchi nimadirkan deb masalani konstruktiv hal qilishimiz kerak destruktiv emas konstruktivda de, e, ota jahl bilan keladi и e, bolalarga zahrini sochadi hozirgi zamonda shunaqa va bolalar zaharlanadi va bunaqa bola tez kasal bo'ladi chunki zahari yutdida konstruktiv yechimda да hozir dadang juda yam yomon kayfiyatda keldi iloji bo'lsa oldida o'ralashma dadangni tinch qo'y sal o'ziga kel olsin dadang Də, baqirdi chunki ishida juda katta anaqa bilan siqilish bilan keldi dadang ham bilmayapti zahrini kimga sochishni qanday chiqarishni deb boshqa ko'z bilan qarashga bolalarimizni o'rgatishimiz kerak agar destruktiv yechimda ha dadang o'zi bir tiyinga qimmat qo'yaver xafa bo'lma mana buni yeb olgin dadangni o'zi bori endi dadang mana shunaqa odamda deb qabul qildirish va boya aytganimdek o'ziga ham xuddi shunaqa turmush o'rtoqni bolalar tortib olish ba'zida bolalar nimaga biz bunaqa oilada tug'ilganmiz yoki nimaga biz bunaqa dadada tug'ilganmiz degan savollar berib qo'yganda hamma dadalar ham shunaqa emas deb konstruktiv yechim berishingiz kerak yaxshi dadalar ham bor dadangni hozir holati yaxshi emas dadangga hozir sevgi yetmayapti deb tushuntirish kerak borgan sari er va xotin bir biriga o'xshab boradi agar erkak jahldor bo'lsa nafratga to'la bo'lsa lekin ayol sevgi berib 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 sekin astalik bilan erni ham yumshoq qiladi uh, uradigan erkakni so'kadigan so'kadigan erni haligi uh, qattiq sal gapiradigan qattiq gapiradigan erkakni yana ham ya yumshatib sevgi va mehr beradigan insonga aylantiradi nima uchun qarang Uh, ayolga qo'l ko'tarmoqchi bo'lgan erkak ayol indamasa va sevishda yana davom etaversa va sekin hal qilishga harakat qilib uh, ya'ni uh, erkak bilan munosabatlarni ustida chuqur ishlab uh, erkakka uh, yaxshi gapirgan sari erkak ham у urolmay qolarekanda ayolni masalan haligi siz hozir bitta odamga baqiraman hozir daptalasini chiqaraman desangizda u odam sizga qarab kulib minnatdor bo'lib tursa baqir olmaysizu v o'shanda odamni yuzi issiq ekan aytolmadim deysizku xuddi o'shanga o'xshab inson vibratsiyasi baland bo'lsa uni hech kim haqorat qilolmaydi uni hech kim uraolmaydi lekin vibratsiyasi past bo'lsa uni chegaralari buzilgan bo'lsa hamma uni chegaralarini bosib yanchib yakson qilishga tayyor bo'ladida u inson hamma tomondan turtkilanaveradi shu uchun bolalarni yoshligidan o'sha vibratsiyasini baland qilib chegaralarni mustahkam qilib tarbiyalashimiz kerak va eng asosiysi yaxshi va ijobiy gumonlar asosida bolalarimizga ta'lim va tarbiya berishimiz kerak uh, endi uh, rashk va xiyonat uh, hali mavzu bor rashk va xiyonat haqida ham zino haqida to'g'rirog'i lekin hozir rashk haqida rashk ham yomon gumonlardan biri hisoblanadi buni bilasizlar nima uchun chunki uh, rashk qilganda inson xotinim xiyonat qilyapti yoki erim hozir xiyonat qilib kelyapti degan gumonda bo'ladi to'g'ri erkakga xiyonat qilib kelayotgan bo'lishi mumkin lekin ayol kishi baqirib so'kib haqorat qilib ijobiy natijaga erisha olmaydi yoki bu vaqtincha yordam beradi qo'rquv va xavotirda inson ko'p yasha olmaydi erkak ham ayoldan qo'rqqani uchun xiyonat vaqtincha to'xtatib turadi lekin bu degani butunlay xiyonat qilmaydi uh, xotindan uh, qo'rqqani uchun umuman xiyonat qilmaydi degani emas u yashirincha bir amallab qochib uh, povод qidirib bir amallab qiladi degani bilasizlari shu nuqtai nazardan uh, bu yo'l bilan urushib baqirib so'kib ajrashaman deb bolalarni ko'rsatmasdan hal qilib bo'lmaydi erkinni xiyonatini bu endi boshqa mavzuku lekin erkak haqida ham xiyonat erkakni xiyonatini ham noto'g'ri gumonda bo'lganimiz sababli kuchaytirarkanmiz yaxshi ijobiy gumonda bo'lib uni xiyonatini kamaytirish yoki xiyonatini qilishga hojat qolmasligiga olib kelishimiz mumkin ekan chunki erkak bekordan bekorga xiyonat qilmaydi xiyonatni tagida ayol uchun ko'proq foyda bo'ladi ayolga nimanidir isbotlash nimanidir ko'rsatib qo'yish xohishi bo'layotgan bo'ladi erkakda bu albatta ataylab sizni asabingizga tegish uchun emas ongsiz ravishda buni o'ynayotgan bo'ladi va siz buni aniqlab bu ustida psixolog bilan ishlaganingizdan keyin erkakni xiyonat qilishiga hojat qolmaydi Uh, yana um, injiqlik tirnoq ostidan kir izlash zaharhandarlik kinoya hamma narsaga shubha bilan qarash bo'g'imlarning yallig'lanishi va bot kasalligini paydo qilar ekan shu uchun hamma narsadan um, kir qidirib hamma narsaga shubha bilan qaravermaslik kerak ekan bu kasallikkacha borarkan masalan uh, inson shunaqada o'zida kir bo'lsa hammadan kir qidiradi da. o'zi xiyonatkor bo'lsa hammani xiyonatkor deb o'ylaydi o'zini ichida nafsi bilan bog'liq o'sha bloklar nafsi bilan ishlash kerak bo'lgan vaziyatlar borligi sababli o'zi ham hammani shunaqa deb o'ylaydi o'zini yaxshi deb o'ylagan odam hammani ham yaxshi deb o'ylaydi bir uh, uh, inson sovchilikka borgan uh, yonida dugonasi juda shubhalanuvchi ham bo'lgan o'zi esa judayam qalbi keng qalbi toza oila bo'lganda va borsa uh, juda yaxshi xonadon uh, bo'lgan o'ziga yarasha kamchiliklari ham bo'lgan lekin umuman olganda shubhasi yo'q odam uchun hamma narsa yaxshi qiz ham yoqqan uyi ham yoqqan oilasi ham yoqqan hammasi yaxi lekin mana shu aqlli dugonasi ko'rdingmi onasi juda ham kibrli ekana degan buaygan yo'q mazza qilib gaplashib o'tirdiku degan qo'ygan narsasini ko'rdingmi tovba qildim eski tusga narsalarni qo'yib qo'yibdi idishlarni qara umuman didi yo'q ekan degan yo'q yaxshiku degan yo'q pishiruvni yeb ko'rdingmi degan yo'q ai ikki uch kun oldin qilingan judayam yaxshi narsalar <laughs> qo'ymagan shokoladlari ham mevalari ham achib yotibdi qara sovchi kutadigan joyga нормальный dasturxon qilib qo'ysa bo'lmaydimi deb mana shunaqa fikrlarni aytgan endi nima bo'lgan boshqa bo'lgan o'sha qizni olishgan u qizda ham o'ziga yarasha kamchiliklar bo'lgan lekin o'sha oiladagi chiroyli gulmonlar natijasida shu qizni xarakteri ham shu qizni fikrlashi ham o'zgarib ketgan qiz har kuni onasiga telefon qilib uydagi voqealar vaziyatlarni gapiravergan va borib borib bular yaxshi gumonda bo'lgan kelin haqida voy kelinimiz juda zo'r voy kelinimiz judayam chaqqon degan gaplarni eshitgandan keyin uyalib qolgan man shuncha bular haqida yomon gumonda bo'lsam ham bular man haqimda yaxshi gumonda bo'lyapti deb shu g'iybat qilishni muhokama qilishni tirnoq ichidan kir qidirishni to'xtatgan shu uchun ham Uh, biza to'xtatishimiz kerak yomon gumonlarimiz so'zimni oxirida shuni aytmoqchiman qishgacha uh, daraxtdan tushmagan yaproq boshqa yaproqlar nazdida xoyin bo'larkan daraxt daraxt bo'lsa manga vafodorda o'shaning uchun qoldi derkan fasillar aytarekan bu qaysar injiq deb yaproqga ya ta'rif ekan gumon uchun har doim asos har tomonlama har xil berilar ekan egasini tabiatiga qarab shu uchun chiroyli gumonda bo'linglar chiroyli shubhada bo'linglar sababi olloh chiroyli gumonda bo'lganlarni yaxshi ko'radi sog' bo'linglar salomat bo'linglar sizlar bilan psixologingiz nodira g'ofurova bo'ldi